Kanka hayırlı geç. Yeni bir invest saytımız işe düşüktü. Biznikimiz. Özür. Yeni bir invest sayt. Bu an bir reklama. Bu saytlarga pul kiritmek. Kayta kayta etmemiz. Pul kiritmek. O sengiz yaşlap organı. Organıp çıkıp özünüz halagan paytdagina pul kiriting. Biz bu nesilerden pul kiriting deyip tavsiye vermemiz. Hop. Investsiya seno 100 senos kensosud.vip shunaqa o'qilsa agar pochta kiritamiz login password security password va mana bu taklif qiluvchi odamning raqami va sign up tugmasini bosamiz. Men registratsiyadan o'tganman, shuning uchun saytga kiraman. Bu sayt ham hozir ko'pchilik eshitgan bo'lsa SVIP, S-Start, C-Star degan sayt bor. O'sha C-Star saytiga o'xshaydigan saytlardan biri va VIP sotib olib pul ishlaydigan sayt. Homepage'ga kirib ko'ramiz. Mana bu yerda sayt haqida ma'lumot berilgan, saytning ofislari mavjud deyilgan. Endi bu narsalar ishonarlimi yo'qmi bilmaymiz. Mana bu yerda tanlashingiz mumkin. Ruski til ham bor ekan. Xo'p. Mana bu yerda ko'rib turibsiz. Sayt haqida yana bir ma'lumot, VIP'lar haqida. Masalan 50 dollar kiritib, har kuni 3 dollar pul ishlashingiz mumkin deyilgan. Shunaqa narsalar. Bu yerda VIP 9 gacha sotib olsa bo'lar ekan. Xo'p. Hozir VIP tugmasini bosib ko'ramiz. Menda VIP bir aktivlashtirilgan. Va Viper narxida Viper'da men kuniga 3 dollar ya'ni 30 ming pul ishlashim mumkin. Eng kattasi bu yerda VIP 9 bo'lib kunlik daromad 10 ming dollar va bu VIP'imizning narxi 23 dollar ko'rsatilgan. Bu juda ham katta summa. Xo'p. Saytga qanday pul kiritamiz? Saytga veb sotib olish uchun investira va tugmasini bosamiz. Investira va tugmasini bosgandan keyin bizning balansimiz 0. Xo'p, передача. Tilni ingliz qilamiz. Xo'p, saytga pul kiritish uchun masalan VIP, mana bu VIP bir sizda shunaqa turgan bo'ladi, ustiga bosamiz. Ustiga bosganimizdan keyin bizga mana bunaqa adres beradi. Kopya adres qilib olib, pulni o'tkazamiz. 5-10 daqiqa, TRC 20. Va keyin recharge completed tugmasini bosamiz. Tekshiradi sayt. Xo'p, agar pul tushsa bu narsa avtomatik yoqiladi, pul tushmasa blok. Yana qaytadan urinib ko'rasiz do'stlar. Xo'p, hozir men Viper sotib olganman. Home'ga o'taman. Mana bu yerda depozit orqali ham qilsa bo'ladi yoki app. Ya'niki ilovasini ham yuklab olish mumkin. Hozir Viper birini ustiga bosib go to finish. Bunun üstüne go to finish. Az yine çağız zagruz kabul edip finish buladı. Hop, şimdi balansımızı görüyoruz. Balans 38 idi, 41 oldu. Şimdi pul çıkarıp görüyoruz. Pul çıkarıp şunu withdraw'a basalım. Hop, withdraw'a baskandan ki withdraw account. USDT kvota. 3'ü 1 çıkarışı mümkün iken hop trauma adres yaptı. Yani ki set TRC 20 buluş gerek. Bu Binance'a kırtıp koruman hazır. Skapirovat kılıp durup
Ha, bu joyga o'rnatib va kirishdagi parolimizni yozamiz. Confirm tugmasini bosamiz. Withdrawal succeed. Endi 1-2 daqiqa kutamiz. Ungacha men yana bu yerda do'st taklif qilib pul ishlash haqida ham aytib o'taman. Mana bu ssilkalarni kopya qilib olib, mana bu referral kod bilan do'st taklif qilib, har bir do'stingiz kiritgan investitsiyadan ham pul ishlashingiz mumkin. Hop. Endi kutamiz bir pas. Pul chiqqanmi yo'qmi? Hop, Binance'ga o'tib bir marta tekshirib ko'raman. Hozircha pul tushmagan. Videoni keyin davom ettiraman. Mana do'stlar, 1 daqiqa o'tar o'tmas 3,1 USDT bizni balansimizga tushdi. Bu yerda chiqarishlar avtomatik hozirgi paytda. Xo'p, shu edi qisqacha videorolik bu saytimiz haqida. Hammangizga omad.